Shahar va tumanlarda tadbirkorlardan yer uchastkalari davlat ehtiyoji uchun olib qo'yilib, hokimliklar tomonidan evaziga boshqa joydan yer berilishi haqidagi va'dalar bajarilmasdan kelayotganiga bot-bot duch kelmoqdamiz. Buxoro shahridan Hakim Boboqulov 4 yildan buyon yechimini topmasdan o'zini qiynab kelayotgan muammo haqida hikoya qilib berdi. 2015-yil tanlov majburiyatini yutib, ana shu yerda mini futbol maydonchalari hamda kiyinish xonalari hamda avtostoyanka tenderda yutib oluvdim. Tanlovda Ukam Boboqulov Hussein Halimovich gazetadan bilib, ochiq turdagi auksionga qatnashib, tanlovni yutib chiqqan tenderda. Biz olgan vaqtda bu yer juda ham tashlandiq hol bo'lib, bu yerdan hattoki o'nlab shalandada katta stroy musullar chiqarib, hatto katta kranlar bilan musullar chiqarib obodonlashtirish, 100 dan ko'p havoda chag'il tashlab ko'mgan obodonlashtirishlar olib borilgan. Ana hozir kecha kunduzga endi 3 yil 4 yil mobaynida bu yerda yakka tartibda savdo maishiy xizmatlar qurilib kelyapti. Lekin bizdan olib qo'yilgan yer maydonini shu tadbirkorlarga biriktirib berilib, bizning tadbirkorligimizga to'siq bo'lib kelishyapti. Bizga shahar hokimligi olgandan so'ng kafolat xati berib, shaharning o'ziga teng miqdorda hamda shaharning qulay bir joyidan yer maydon ajratishini aytib, bizni ishontirib kelishdi. Ammo ana 4 yil mobaynida bizga biron bir mutasaddi hamda shahar hokimligi tomonidan bir ijobiy ishimiz hallab berilmaydi. Hatto ajratgan yer maydonida bizning fuqarolik roziligi ham yo'q. Hozir kecha kunduzga hattoki uni arxitekturlar ishlash topshirig'i ham qila olmagan edik shu kungacha. 7 yanvar 2019 yilgacha. Bu masala bo'yicha hattoki shahar hokimi qabullarga kirganimizda keyinroq, keyinroq deb, shahar arxitekturasi tomonidan keyinroq, keyinroq deb bauna qilib kelishgan. Hamdaki bizga murojaat qilgan mazmundagi arizamizga hatto javob xatlari bir xil kelmasligidan biz juda ham aziyat chekib kelyapmiz. Xullas, tadbirkor Hakim Boboqulov auksion orqali yutib olgan 17.5 sotix yerda barpo etilgan mini futbol maydoni shahar zaxirasiga olingan va unga shuncha miqdordagi boshqa yer maydoni shaharning boshqa joyidan berilishiga kafolat berilgan. Ana shu olib qo'yilgan 17.5 sotix yer evaziga berilishi lozim bo'lgan yerning 11 sotixi 4 yildan buyon ajratilmasdan kelinmoqda. 11 sotix yer maydoni uchun ko'rsatilgan joyda esa boshqa fuqarolar allaqachon egallab olib, qurilish ishlarini boshlab yuborishgan. O'sha yer tadbirkorga na o'lchab berilgan, na hujjatlashtirilgan. Mana menga ajratilgan yer maydoni ana shu hududdan ajratilgan. Necha metrga necha metr? Bu 1098 kvadrat yer maydoni bo'lib, bu yerda savdo maishiy xizmat qurilish uchun yer maydon ajratilgan bo'lib, bu yer maydonda boshqa fuqarolar tomonidan yakka tartibda uy-joylar qurilib, hattoki fuqarolar tomonidan shlagbaumlar qilinib, menga arxitektura rejasi topshirib qilingan taqdirda ham qurilish ishlari olib borilish iloji yo'qligi ma'lum bo'lib kelyapti. Nima uchun? Chunki bu yerlar o'z boshimchalik bilan egallanganmi yo hujjat qilib berilganmi oldim? Oldingi mansabdor shaxslar shahar hokimligi tomonidan bu yerlar boshqa fuqarolarga ajratilgan bo'lib, bu fuqarolarni ajratilgan qarorlari bekor qilingan bilishimcha, to'g'rimi? Bekor qilingan, ammo ularga shahar hokimligi tomonidan sizlarga ajratamiz deb ularni ham uydvor qilib kelishyapti. Kerakli mutasaddi tashkilotlar kelib ogohlantirish bilan ular qarshilik qilish bilan ham ular qurilyapti. Nega ularda ham qanaqadir hujjat asosida qurilyapti. Lekin mening murojaatim o'z o'rniga o'rganilmasdan mana shu yerda yer berilgan deb yopilyapti murojaat. Shunday. Hatto mutaxassislar kelib o'rganmasdan Xo'jaxo'rsinga yopilyapti, lekin ammo natija bo'lmayapti 3 yildan beri. 2016 yildan beri bo'sh reja yo'q deb bauna qilib kelingan shu kungacha. O'zi bu yerlar qayerga qaraydi? Bu yerlar Buxoro tumaniga tegishli bo'lgan, lekin keyinchalik viloyat hokimligi tomonidan Vazirlar Mahkamasi orqali shahar hududiga o'tkazilgan. Lekin bu yerda tadbirkorlik ishlari qilib borish umuman iloji yo'qligini ana o'z ko'zi bilan ko'rib tadbirkor nima qilishni bilmay xayri. Shahar hokimligi va'dasini bajarish, tadbirkor oldidagi qarzini to'lash o'rniga ishni basma-bas paysalga solib kelmoqda. Buxoro shahar hokimining shu yil 11 may kungi javob xatida ham shahar hokimi Karim Kamolov yer maydoni ajratib berish o'rganib chiqilayotgani pisanda qilinib, tadbirkor yana bu masalada murojaat qilinsa, ko'rmasdan qoldirilishi bildirib o'tilgan. Qiziq, Buxoro shahar hokimligi auksiondan yer xarid qilgan tadbirkor oldidagi qarzini uzish o'rniga bor otangga, bor onangga deb uni kaptok qilishni qachon bas qilar ekan?
kun o'z yechilishi tadbirkor uchun Chigal shahar hokimligi uchun oson bo'lgan, biroq tobora sho'ri chiqib borayotgan mazkur masalani sinchkovlik bilan kuzatishda davom etadi.